Ko'nikmalar. Osoniga chopmang. O'zingizni yaxshilashga o'rganing. Muammolardan qochmang. Malakangizni oshiring. Sinovlardan qochmang. Donishmandlikka o'rganing. Siz yo o'z istaklaringizni o'ldirishingiz, yo o'zingizda yaxshi ko'nikma hosil qilishingiz kerak. Siz daraxtni bolg'a bilan ham chopib tashlashingiz mumkin, lekin bunga 30 kun kerak. Agar bolg'ani bolta bilan almashtirsangiz, daraxtni 30 daqiqada chopib tashlaysiz. 30 kun bilan 30 daqiqa oralig'dagi farq ko'nikma yoki mahoratdir. Hayotda arzigulik ishlar qilish qobiliyatiga ega bo'lish uchun katta malaka kerak bo'ladi. Bu hayot taqozosi. Mahoratingizni ko'rsatishga, ehtiyojlaringizni yashirishga o'rganing. Savdoda omadli bo'lish uchun siz har kuni odamlar bilan gaplashishingiz shart. Atrofingizda odamlar keragidan ortiq. Amaliyotda oshirilgan malaka savdoning o'zidek hurmatlidir. Ko'pchilikka savdo yashashga yordam bersa, mahorat, ko'nikma va o'rganish sizni boy badavlat qiladi. Savdo bu odamlarning bir-biri bilan muloqotidir. Siz odamlarga savdo ma'lumotnomasini berib, tovaringizni sota olmaysiz. Chunki ma'lumotnomaning tili yoki ovozi yo oyog'i yo'q. Savdo xodimining asosiy ishi tovarni sotganidan keyin boshlanadi. Savdo sotiq bilan shug'ullanadigan odamlar bolalardan ko'p narsani o'rganishlari kerak. Bolalar uchun yo'q so'zi nimani anglatadi? Qarib hech narsani. Agarda savdoda endi ish olib borayotgan bo'lsangiz, mijozlar sonini hisoblab boring. Mahoratingizni emas, ishingizdan faqat foyda olishni ko'zlamang. Ishingiz sizni o'zgartirishga xizmat qilsin. Undan o'zingizni o'zgartirishda foydalaning. Yaxshi ishlarni qilish. Agar siz moliyaviy erkin bo'lishni istasangiz, daromadingizning bir qismini kapitalga aylantirishingiz kerak. Kapitalni ishlab chiqarishga, ishlab chiqarishni foydaga, foydani investitsiyaga, investitsiyani moliyaviy erkinlikka aylantirish kerak. Yo'lingizda to'siqlar paydo bo'lsa, u qiyinchiliklar bilan kurashish kerak. O'zingizga shunday savollar bering. Vaziyatni o'zgartirish uchun nima qilishim kerak? Iqtisodiy tartibsizliklar avj olgan paytda qanday yo'l tutish kerak? Ishlar aytgandek ketmasa, nima qilish kerak? Inqirozga uchrasam, nima qilishim kerak? O'zimni yomon his qilsam, nima qilish kerak? Javobini sizlarga men aytaman. Barcha sodir bo'ladigan voqealarga qaramasdan, siz ajoyib ishlarni qila olasiz. Ba'zida odamlar hattoki eng qo'rqinchli va vahimali holatlardan ham ajoyib, hech narsa bilan tenglashtirib bo'lmaydigan qobiliyati bilan osongina chiqib ketadilar. Nega odamlar shunaqa xususiyatlarga ega? Negaki ular o'zgacha va olijanobdirlar. Inson yer yuzidagi har bir jonzotdan farq qiladi. It o'z yo'lida begona itga duch kelsa, g'ajib tashlab ketaveradi. Sababi shundaki, u it. Odamzod boshqacha yo'l tutadi. U cho'lni chamanga aylantira oladi. Faqat insongina yo'q joydan nimanidir qilishi, qullikni boylikka, kambag'allikni to'kin sochinlikka, kulfatni omadga aylantirishi mumkin. Nega ular bunaqa ajoyib ishlarni qiladilar? Negaki ular ajoyib va o'zgachadirlar. O'zingizga bir qarang. Tabiat sizga bebaho insoniylik fazilatlarini ato etgan. U fazilatlaringizni qachon ochishingizni va undan foydalanishingizni kutib turibdi. Shunaqangi buyuk ne'matga ega ekansiz, xohlagan narsangizni o'zgartira olasiz. Men sizni shunga chaqiraman. Hayotingiz sizga yoqmasa, uni o'zgartiring. Sizga biror narsa yoqsa, uni topib oling. Biror narsa sizga to'g'ri kelmasa, uni o'zingizga yoqadiganiga almashtiring. Siz bir umr bir xilda qolib ketmasligingiz kerak. Agar yashayotgan uyingiz yoqmasa, boshqasini oling. Siz daraxt emassiz-ku. Siz kerakli ishlarni qilishga qodirsiz. Xohlagan natijaga erishish, e'tirozni muvaffaqiyatga o'zgartirish bu haqiqatdan ham o'ta ajoyib. Duga Feuerbachning maxsus maqolasi. Inson ertasiga kuchli,
yaxshi va donishmand bo'lib tug'ilishi uchun har kun o'ladi. Emmet Foks. Tanqid, xijolat bo'lish, o'ziga ishonmaslik, janjal, ruhiy zarba, rashk, xafagarchilik, ezilish. Bu hayotning qorong'u tomonini ko'rsatadigan ro'yxatni cheksiz davom ettirish mumkin. Lekin yaxshi yangiliklar ham bor. Shunday hollar uchrab turadiki, siz kimningdir tanqididan, darg'azabligidan, xafa qiluvchi so'zlaridan kun davomida qiynalib yurasiz. Boshqatdan o'sib o'nish uchun o'zingiz o'lishingiz kerak. Hayotning o'zi bu jarayonni eslatadi. Yangi o'simlik hayot berishi uchun urug' bizning ichimizda o'sib boradi. U har kuni urug' to'g'risida dars berib boradi. Tong otishi bilan siz yangi kun boshlanganini va kechagi kun o'z o'rnini tanlashini bilasiz. Endi siz urug' o'sib, sizni yangi cho'qqilarga yaqinlashtirishini kutasiz. Ba'zida hayot bizga nisbatan beshafqat. Biz buni bilamiz. Kecha biroz sizning ko'nglingizni og'ritgan bo'lsa va o'sha uchun yuragingizning bir bo'lakchasi o'layotgan bo'lsa, mayli. Dono va yaxshi odamlar kechagi birov qoldirgan og'riqni olib, yurakning o'lgan qismini urug'dan o'stiradi. U bir kechada o'lmasligi mumkin, lekin o'sadi. Siz shunga azoblanishingizga qaramay, oldingizda paydo bo'ladigan barcha qiyinchiliklardan o'tasiz. Va'da beraman, bularni boshimdan o'tkazganman va haliyam men shu yerdaman. Odatda odamlar qiyinchilikdan qochish yo'lini qidiradilar. Omadli odamlar qiyinchiliklarni bartaraf qilish yo'lini qidiradilar. Juda ozchiligimiz haqiqatda to'g'ri gapiramiz. Biz haq ekanimizga umid qilamiz va o'zimizni haq deb hisoblaymiz. Xuddi shuning uchun ham menimcha deyish bu to'g'ri yo'ldir. Til kuchi. Birovga million meros bo'lib qolsa-yu, million bo'la olmasa. Bu achinarli hol. Essiz. Sizning daromadingiz o'ssa-yu, o'zingiz o'smasangiz. Biz hayotimizdagi g'alati o'zgarishlar yoki munosabatlarimizning tutqich bermas nozik tomonlari tilimiz bilan bog'liq ekanini bilib olamiz. Biz birov bilan boshqacha gaplashamiz. O'zimiz bilan boshqacha muloqot yuritamiz. Aslida haqiqatdan nima xohlashimizni aytmaymiz. Men buni iste'dod deb atayman. E'tiqod yaxshi orzu niyatlarga harakatlantiruvchi kuchdir. Masalan, ular yo'q desalar ham bo'ladi. Bu ishdan hech narsa chiqmasa-chi deyishning o'rniga shu ish yurishib ketsa-chi deb ayting. Bu ro'yxatni cheksiz davom ettirish mumkin. Qachon nima to'g'risida gapirsangiz, o'ylasangiz, siz shu narsani haqiqatdan ham xohlaysiz va miyangiz avtomatik ravishda ishlab, sizni to'g'ri tomonga yo'naltiradi. Ba'zida bu bir oddiy so'z o'yini bo'lib ko'rinsa-da, sizning hayotga bo'lgan munosabatingizga va falsafangizga ta'sir ko'rsatadi. Tilimiz bizning atrofimizdagilarning xulqiga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Farzandingiz menga 10 dollar bering desa, siz bolangizga to'g'ri muomala qilishni, har bir narsaga to'g'ri munosabat bildirishni o'rgating. Men 10 dollarni qanday topishim mumkin? Sizning pulingiz ko'p, u hammaga yetadi. Lekin bolangiz o'sha pulni qanday olish kerakligi to'g'risidagi sehrli so'zni bilishi kerak. Axir siz yerdan menga hosil ber deb so'ramaysiz-ku. Shunday desangiz yer kulib, avval birorta urug tashlamasdan mendan hosil kutayotgan masxaraboz kim deyishini yaxshi bilasiz. Agar shu oddiy haqiqatni bilib olsangiz, bolangiz yoki kattalarning o'rganishlari faqat til savollarida bo'ladi. Bu xuddi investitsiya raqamiga omonat bilan birga qo'yilgan hisobotga o'xshaydi. Mana shu oddiy haqiqatni tushunmasdan hayotda bir umr qoqilib, qiynalib yurish mumkin. Kamchiliklar ko'p. Kitob o'qimasdan, jiddiy darslarni o'tmasdan, tilni o'rganmasdan, og'ir izlanishlar qilmasdan bu kamchiliklarni to'g'rilab bo'lmaydi. Siz istagan vaqtda boshlashingiz mumkin. Men 25 yoshimda boshlaganman. 25 yoshda men kambag'al, qashshoq edim. 6 yildan so'ng esa men millioner bo'ldim. Kimdir faqat siz shunday bo'la olgansiz deyishi mumkin. Men yo'q. Har bir odam 6 yilda,
36 dan 42 gacha, 50 dan 56 gacha, 60 dan 65 yoshgacha xohlagan 6 yilda muvaffaqiyatga erisha oladi, deb javob beraman. Siz o'z ustingizda muntazam ishlashingiz kerak. O'zingizni rivojlantirishingiz, tarbiyalash rejasini tuzishingiz shart. Balki 6 yillik vaqtingiz unmas, lekin natijasini men kafolatlayman. Siz o'zingiz tushunib olasiz. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, tilingiz sizning munosabatingiz, faoliyatingiz va natijalaringizni belgilab beradi. Muloqot. Ko'paytirgandan ko'ra kamaytirgan ma'qul. Mayli. Odamlar siz va'da qilgandan ko'ra ko'proq ish qilishga hayron qolasiz. Effektiv muloqot qilish uchun fikrlaringizni qisqa tarzda bildirishingiz kerak. Siz o'zingiz bilmagan narsa to'g'risida gapira olmaysiz. O'zingiz his qilmagan narsani bo'lisha olmaysiz. O'zingizga ega bo'lmagan narsani birovga bera olmaysiz. Berish va bo'lishish uchun u narsa sizda bo'lishi kerak. Jiddiy muloqot uchun tayyorgarlik kerak. Taassurot qoldiradigan muloqot shuki, sizni eshituvchilar men siz bilan desinlar. Odamlarga o'z fikringizni bayon etishga o'rganing. Ularni hayron qoldirishga emas, biron narsani tushuntirishda aniq va mantiqan yondashing. Avtomobil to'g'risida ko'p narsa bilish mumkin, lekin unda yurish uchun uni tushunib olish kerak. Foydali muloqot bu 20% bilishingiz bo'lsa, 80% nimani his qilishingizdan iborat. Gapirayotgan gapingizni bilishingiz aysbergning cho'qqisi ekanini esdan chiqarmang. Ularga berayotgan axborot informatsiyalarning soniga emas, bu xabarlarni qay tarzda berish kerakligini bilib oling. Tez-tez beriladigan savollar. Savol. Jim, sizning darslaringizga tez-tez kirib turaman. Ingliz tili mening ona tilim. Bilimimni oshirish, mukammal inson bo'lish, iqtisodiyotga o'z hissamni qo'shish uchun qaysi tilni o'rganishimni tavsiya qilasiz? Ispan tili, yapon tili yoki farqi yo'qmi? O'zim AQShda yashayman. NWM kompaniyasida ishlayman. Iltimos, menga maslahat bersangiz. Javob: Sizning maqsadingiz va burchingiz katta. Agar siz Amerikada ishlasangiz va katta iqtisodiyotning bo'lagi bo'lmoqchi bo'lsangiz, men sizga ispan tilini taklif qilgan bo'lardim. Bu til Shimoliy va G'arbiy Amerikada siz uchun qimmatli bo'ladi. Albatta, Yevropaning boshqa qismlari uchun ham kerak. Uni o'rganish qiyin emas. Ispan tilini o'rgangandan so'ng, siz o'zingizga to'g'ri kelgan, xohlagan tilda faoliyat ko'rsatasiz. Sizni ikkinchi tilni o'rganishingiz, o'zlashtirishingiz bilan samimiy tabriklayman. 5-10 ta so'zni bir kunda o'rgansangiz, 1 yildan so'ng 1,5-3,000 so'zni bilib olasiz. Savol: Ofisingiz Texas shtatining Dallas shahrida joylashganini bilaman. Jim, o'sha yerda yashaysizmi? Javob: Umuman olganda ko'p vaqtlarda xizmat yuzasidan safarlarda bo'laman. 1 yilda 100 dan ortiq dars beraman. Lekin Dallasda ko'p bo'laman. Mening Beverly Hillsda, Idahoning shimoliy g'arbiy shtatida, Phoenixda va Karmalada rezidensiyam bor. Har sezonda bitta rezidensiya. 40 yil burun o'z oldimga shunday maqsad qo'ygan edim. Siz yo bahorda ekishingiz, yo kuzda tilanchilik qilishingiz kerak. Tanlang. Men aytardim. Hammasi o'zgarishga ishonaman. Keyinchalik bildimki, hayotimni o'zgartirishning yagona yo'li bu o'zimni o'zgartirishim ekan. Puldan ko'ra vaqt qimmatlidir. Siz ko'p pul topishingiz mumkin, lekin ko'p vaqtni topa olmaysiz. Ichki dushmanlar. Mayli, boshqalar hayotda noloyiq bo'lsinlar, lekin siz emas. Mayli, boshqalar mayda chudalar uchun janjallashsinlar, lekin siz emas. Mayli, boshqalar o'z kelajagini boshqa kishiga ishonsin, lekin siz emas. Biz mard bo'lib tug'ilganmiz, qo'rqoq bo'lib emas. Balki gazetalar o'qib, nimalarnidir eshitib, oshirgan malakamiz bizda shunaqa qo'rquv paydo bo'lishiga sabab bo'lgandir. Ba'zi qo'rquvlarni tushunish mumkin. Masalan, begona shaharda kechki mahalda yurish. Lekin vaziyatni o'rganib olgandan so'ng, sizni qora xayollar boshqa bezovta qilmaydi. Hattoki oddiygina qo'rquvlar ham
bizning burchimizni yo'qqa chiqarishi, mol-mulkimizni barbod qilishi, munosabatlarimizni barbod etishi mumkin. Agar qo'rquvni nazorat qilmasak, u hayotimizni izdan chiqaradi. Qo'rquv katta dushmanlarimizdan biri bo'lib, u ichimizda yashiringan bo'ladi. Endi men to'qnash keladigan 5 ta dushman to'g'risida gapirib beraman. Birinchi dushman. U sizni yanchib tashlamasdan oldin, siz uni yanchib tashlashingiz kerak. Bu befarqlilikdir. Mayli, shunday ham bo'lsin, lekin bitta muammo bor. Siz tog' cho'qqisiga qarab harakatlana olmaysiz. Biz to'qnash keladigan ikkinchi dushman bu qat'iyatsizlikdir. Qat'iyatsizlik imkoniyat va tashabbusning o'g'risi. Bu o'g'ri yaxshi imkoniyatlarni o'g'irlaydi. Himichni olib, uni yanchib tashlang. Uchinchi dushman bu ikkilanishdir. Sog'lom spektizm uchun ham joy bo'lishi kerak. Spektizm obyektiv dunyoni bilish mumkin emas deb da'vo qiluvchi oqim hisoblanadi. Siz hammaga ham ishona olmaysiz, lekin hamma narsaga ham shubha bilan qarash yaramaydi. Ikkilanish sizni boshqarmasin. Ko'pchilik kechagi kunga ham, ertangi kunga ham, birovga ham, imkoniyatga ham, davlatga ham shubha bilan qaraydi. Eng yomoni, ular o'zlariga ham shubha bilan qarashadi. Ikkilanish hamma narsaga shubha bilan qarashdir. Bu muvaffaqiyatga erishtiruvchi imkoniyatni yo'qqa chiqaradi. U sizning omonat hisobingizni bo'shatib, qobiliyatingizni ham bo'm-bo'sh qilib qo'yadi. Ikkilanish bu dushman. Undan qoching, undan qutuling. 4-chi dushman ichimizdagi xavotir. Biz hammamiz gohida ko'p bezovta bo'lamiz. Bu dushmanga yengilishga yo'l qo'ymang. 5-chi dushman bu haddan tashqari ehtiyotkorlik. Qo'rqoqlik hayotga hadiksirab qarashdir. Bu qadr-qimmat emas, balki kasallikdir. Agar undan ehtiyot bo'lmasangiz, sizni yengadi. Qo'rqoq odam oldinga harakat qilmaydi. Ular bozorda oldinga yurmaydilar, o'smaydilar, kuchli bo'lmaydilar. Siz haddan tashqari ehtiyotkorlik qilmasligingiz kerak. Dushmanlar bilan kurashing. Ichki qo'rquvlar bilan kurashing. Orzu va maqsadingiz yo'lida mustahkam turish uchun o'zingizni mardlik ruhida tarbiyalang.